Assalomu alaykum. Ingliz tilini birgalikda o'rganishni boshlaymiz. Uh, Birinchi kitob sifatida Destination kitobining A1 darajasidan boshlaymiz. Birinchi o'tadigan mavzuyimiz to be fe'li. To be o'zbek tiliga tarjima qilganda bo'lmoq ma'nosini anglatadi. Va uning ishlatilishining asosiy sababi agar gapda harakatni ifodalovchi fe'l bo'lmasa, masalan, bormoq fe'li go, kelmoq fe'li come, qilmoq fe'li do kabi gapda ma'noni ifodalovchi fe'llar bo'lmasa, gapni fe'lsiz qoldirmaslik uchun to be fe'lidan foydalaniladi. To be'ning hozirgi kelasi hamda o'tgan zamon shakllari mavjud. Hozirgi zamondagi uning shakllari am, is hamda are shakllariga bo'linadi. I ya'niki men olmoshiga nisbatan am bilan ishlatiladi. Masalan, o'zimizga nisbatan kimligimizni aytmoqchi bo'lsak, I am shaklida aytamiz. Masalan, men o'qituvchiman demoqchi bo'lsam, I am a teacher deyman. Masalan, men talaba emasman demoqchi bo'lsam, unda amdan keyinda not qo'shiladi. Ya'niki I am not a student, ya'ni men talaba emasman degan shaklda keladi. Agar gapimizni so'roq gap shakliga solmoqchi bo'lsak, unda am fe'lini I'dan oldinda qo'yib ishlatamiz. Demak, so'roq shaklida to be gapning egasidan oldinda kelar ekan. So'roq berib, men o'qituvchimanmi demoqchi bo'lsam, am I a teacher degan shaklda beraman. Yoki masalan, men talabamanmi demoqchi bo'lsam, am I a student degan shaklda beramiz. Xo'p, keyingi shaklimiz bu is. Is bu uchta olmosh, ya'ni he o'g'il bolaga nisbatan u, she qiz bolaga nisbatan u, it narsaga nisbatan u ma'nosida keladigan olmoshlar bilan birgalikda ishlatiladi. Bu nafaqat shu olmoshlar, shunga tenglashtirilgan otlar bilan ham kelishi mumkin. Masalan, Karimjon degan so'z, ya'ni otimiz he olmoshiga teng. Dilnoza degan otimiz esa she degan olmoshga teng keladi. The book, ya'ni kitob degan so'zimiz esa it olmoshiga nisbatan ishlatiladi. Masalan, aytmoqchi bo'lsamki, u talaba demoqchi bo'lsam, he is a student deyman. Yoki qiz bolaga nisbatan bo'lsa, she is a student deyman. Bu kitob demoqchi bo'lsam, it is a book degan shaklda beramiz. Gapning inkor shaklida bermoqchi bo'lsak, o'sha is degan ismimizdan keyinda not qo'shimchasini beramiz. Masalan, he is not a student. She is not a student. It is not a book shaklida beriladi. Og'zaki nutqida gapirayotgan paytimizda qisqartirishlardan foydalanish ko'p bo'ladi. Masalan, he is not demasdan he isn't a student, she isn't a student, it isn't a book degan shaklda bersak bo'ladi. So'roq gap shaklida kelganda yanada o'sha to be fe'li bu holatda bu is, he, she, it va unga tenglashtirilgan otlardan oldinda ishlatiladi. Masalan, is he a teacher? U o'qituvchimi? Is she a student? U talabami? Is it a book? Degan shaklda beramiz. Va ushbu savollarga, so'roq shakllariga javob berilganda, ularga qisqa javob beriladi. Masalan, I'ga nisbatan am ishlatiladi degan edik. Ya'ni I'm a teacher degani men o'qituvchiman edi. Agar savol berganimda am I a teacher? Ya'ni am I olmoshdan oldinda ishlatilardi. Am I a teacher deganimda javobi ha, men o'qituvchiman desam, yes I am. Yo'q, men o'qituvchi emasman desam, no I am not yoki no I'm not degan shaklda beriladi. Keyingisi bu are degan to be'ning shakli. U yanada uchta olmoshga nisbatan you, sen, we, biz, they, ular degan olmoshga nisbatan ishlatiladi. Masalan, we are teachers. Biz o'qituvchilarmiz. You are students. Siz talabalarsiz. They are teachers. Ular o'qituvchilar degan shaklda keladi.
Inkor shaklida are degan kesimimizdan keyinda yanada not qo'yiladi. Ya'ni you are not a teacher, we are not students, they are not teachers degan shaklda keladi. Hozir aytganimizdek, og'zaki nutqda qisqartirishlar ishlatiladi. O'sha uchun ham og'zaki nutqda we are not demasdan we aren't teachers, they aren't students, you aren't teachers degan shaklda bersak bo'ladi. So'roq gap shaklida oldin aytganimizdek to be, ya'ni bu holatda bu are kesimi olmoshdan oldinda ishlatiladi. Masalan, are you a teacher? Are we students? Are they teachers degan shaklda keladi. Va unga javob berganda qisqa javob beriladi. Masalan, are you teachers deganda siz o'qituvchilarmi deganda ha biz o'qituvchilarmiz desak yes we are. Yo'q biz o'qituvchilar emasmiz desak no we are not degan shaklda beriladi. To be o'zi ishlatilinish holatlari og'zaki nutqda odam o'zining yoshi haqida gapirilganda ishlatilar. Masalan, men 35 yoshdaman demoqchi bo'lsam, I'm 35 years old deyman. Mana shu paytda o'zingiz ham o'zingizni yoshingizni bir o'ylab oling va shu yoshingizni ayting. Masalan, bu yerda he is 10 deyapti. Ya'ni u 10 yoshda deganidir. Albatta o'g'il bolaga nisbatan beriladi. O'zining ism familiyasini aytganda to be'dan foydalanarkan og'zakida masalan am Kamol, ya'ni men Kamolman deb o'zimning ismimni aytdim. Siz ham o'zingiz ismingizni mashq qiling. Mana bu yerda masalan am Sarah, mening ismim Sara deb aytyapti. Kasblar haqida gapirilganda ishlatilarkan og'zaki nutqda masalan aytganimizdek I'm a teacher, men o'qituvchiman. Mana bu yerda they are teachers deb beribdi. Ular o'qituvchilar. O'zingizning kasbingiz, balki talaba bo'lsangiz, talabaligingizni aytsangiz bo'ladi va millatlar haqida gapirganda ishlatiladi. Masalan, men o'zimning millatim haqida gapirsam, I'm Uzbek. Men o'zbekman deyman. Mana bu yerda you aren't English. Sen ingliz emassan degan shaklda inkor shaklida beriladi. Keyingi o'tadigan mavzuyimiz ingliz tilidagi bu their abaroti. Their abaroti o'zbek tilida bor, mavjud degan ma'noni anglatadi. Va ko'rib turganingizdek, u ham to be fe'li bilan juda ko'p ishlatiladi. Masalan, there is degan shaklni biz doimo orqasidan keladigan birlik ot bilan nisbatan ishlatamiz. Masalan, deylik, stol ustida kitob bor demoqchi bo'lsam, there is a book on the table degan shaklda beraman. Shuni inkor shaklida bermoqchi bo'lsam, is degan kesimimizdan keyin esingizda bo'lsa, not qo'shimchasini qo'shardik. Masalan, there isn't a book on the table yozilganda esa there is not a book on the table deymiz. So'roq shaklida oldin aytilganidek is egadan oldinda. Bu holatda esa there degan abarotimizdan oldinda ishlatiladi. Savol bermoqchi bo'lsak, keling birga o'ylaymiz. Stol ustida kitob bormi deganda nima deyiladi? To'g'ri. Is there a book on the table degan shaklda beriladi. Ha, kitob bor demoqchi bo'lsak, qisqa qilib yes, there is deymiz. Yo'q, kitob yo'q demoqchi bo'lsak, no, there isn't deymiz. Ya'ni to'liq gapirish shart emas. No, there isn't a book on the table deyishda ma'no yo'q. Keyingisi, agar biz their abarotini ko'plik otlar bilan ishlamoqchi bo'lsak, ya'ni ko'plik shaklidagi otlar bilan ishlamoqchi bo'lsak, unda there are shaklidan foydalanamiz. Masalan, kitoblar bor stol ustida demoqchi bo'lsam nima deyman? There are books on the table. Yoki kitoblar yo'q stol ustida demoqchi bo'lsak, there aren't books on the table. So'roq bermoqchi bo'lsak-chi? To'g'ri. Are there books on the table degan shaklda keladi. Yanada javob berganda qisqa javob beramiz. Masalan, ha, kitoblar bor demoqchi bo'lsam, yes, there are deb. Yo'q, kitoblar yo'q deb javob bermoqchi bo'lsam, no, there aren't degan shaklda aytilar ekan. Qanday holatlarda ishlatiladi deyilganda, qachonki biz bir narsaning
joylashuvi haqida gapirganimizda, demak there oborotidan foydalanamiz. Masalan, there is a table in the room. Xonada stol bor. Xo'sh, yoki there are two men in the house. Bu xonada ikkita erkaklar bor degan shaklda. It olmoshiga alohida to'xtaladigan bo'lsak, it olmoshi hozir aytganimizdek jonsiz narsa va jonivorga nisbatan u ma'nosini anglatadi. Undan tashqari bu deb ham tarjima qilinishi mumkin va uning ishlatilish holatlari qachonki ob-havo haqida gapirganimizda, masalan, nima desak bo'ladi? It's cold today. Bugun havo sovuq desa bo'ladi. Yoki masalan, it isn't dark yet. Hali qorong'u tushmabdi deydi. Masalan, deylik, bugun havo juda ham issiq. Bunday holatda nima deyman? It's hot today degan shaklda aytamiz. It olmoshini yana hafta kunlariga nisbatan yoki kun vaqtlariga nisbatan ishlatsa ham bo'lar ekan. Masalan, it isn't late degani hozir kech emas. Demak, kun vaqtiga nisbatan kech, barvaqt degan so'zga nisbatan ishlatsa bo'lar ekan. Yoki it's only 9 o'clock. Hozir soat shunchaki 9 deyapti. Demak, soatga nisbatan ishlatilyapti. Yes, it's Friday. Bugun juma degan shaklda beriladi. It yana xo'sh, demakki masofalarni ishlatishga nisbatan ham keladigan. Masalan, is it far away from your school? Ya'niki sizning maktabingizdan bu yergacha bo'lgan masofa juda uzoqmi deb so'rayapti. Yoki fakt harakatlarga nisbatan fikrlarni bergan holatlarda it olmoshdan foydalansa bo'ladi. It's a new house. Demak, uyga nisbatan it ishlatilyapti. Bu yangi uy deyapti. Yoki it's nice. Bu yaxshi. Demak, fikrni beryapti. Yomon demoqchi bo'lsak nima bo'ladi? Albatta it's bad deymiz. Keyingisi ko'rsatish olmoshi. Ingliz tilida 4 ta ko'rsatish olmoshlari bo'lib, birlikka nisbatan, ya'ni birlik otga nisbatan yaqinda joylashgan narsaga nisbatan this, ya'ni bu olmosh ishlatiladi. Masalan, deylik, yonimizda turgan narsa ruchka bo'lsa, mana bu ruchka demoqchi bo'lsam nima derkanim? This is a pen deydi. Agar uzoqda joylashgan ot bo'lsa, demak masofa jihatdan uzoqroqda joylashgan birlik ot bo'lsa, that olmosh ishlatiladi. Masalan, yonimizda turgan ruchkani this is a pen dedik. Deylik, undan uzoqroqda, bizdan uzoqroqda, demak bir kitob turgan bo'lsa nima deyman? That is a book. That's a book deb qisqartirsak ham bo'ladi. Ko'plik otga nisbatan ishlatilganda these va those olmoshlari ishlatiladi. Birinchi kundan talaffuzlarni yaxshiroq qilishga intilishimiz kerak. Masalan, yaqindagi ko'plik otga nisbatan these olmoshi ishlatiladi. E'tibor bering, birlikda u this edi, ko'plikda esa these shaklida kelyapti. Masalan, ular ruchkalar deymiz, yonimizda turgan otlarga nisbatan these are pens degan shaklda keladi. Uzoqda joylashgan, ya'ni bizga nisbatan masofa jihatdan yiroqroqda joylashgan narsaga nisbatan those olmoshi ishlatiladi. Masalan, those are books, ya'ni ular kitoblar degan shaklda keladi. Keling, bir ikkita misollar kelgan ekan, ularni tarjima qilaylik. Tarjima qilganda barchangizga tavsiyamiz bu albatta lug'atlardan foydalanish va tarjimani o'sha albatta bilmagan so'zni o'zinigina lug'atdan qidirish orqali qilsak, demak so'zlar esimizda yaxshiroq qoladi. Lekin tarjimon gapni to'rtdan to'rt tarjima qiladigan programmalarni ishlatishni tavsiya beramiz. Masalan, this is my book here degani bu mening kitobim bu yerda, ya'ni yonimda joylashgan. These are my pens here. Bu yerda mening ruchkalarim degan shaklda kelyapti. Demak, masofa jihatdan uzoq bo'lsa birlikda there is degan, there is your book over there. Mana u yerda sening kitobing. Those are your pens over there. Mana u yerda sening ruchkalaring degan shaklda keladi. Va demakki ushbu kitobimizning ikkinchi betida endi
xuddi shu berilgan mavzuning mashqlari turibdi. Albatta kitobni ham sizlar bilan bo'lishamiz. Baholi qudrat o'zingiz bir ishlab chiqib, orqasidan javoblarni ko'rib chiqsangiz bo'ladi.